Bugun butun dunyo sinovli kunlardan o'tmoqda. Karantin sababli iqtisodiy ko'rsatkichlar pasaymoqda. Har bir mamlakat tadbirkorlar va aholini qo'llab-quvvatlash siyosatini yurgizmoqda. Buning ustiga kutilmagan ofatlar ham ro'y bermoqda. Xabaringiz bor, O'zbekiston hududida joriy yilning 27-aprel kuni dovul bilan birga shiddatli yog'ingarchilik ro'y berdi. Shu sababli uy va korxonalarga katta ziyon yetgan. Navbatdagi lavhamizda mana shu voqealar sabab ziyon ko'rib, Kapital sug'urta kompaniyasi tomonidan zarari qoplab berilgan insonlar haqida so'z boradi. Tasvirga olish guruhimiz bilan avval Navoiy viloyatiga yo'l oldik. Mulkiga ziyon yetgan aholi va kompaniyalarga sug'urta to'lovlarini o'z vaqtida amalga oshirish maqsadida Kapital sug'urta kompaniyasi joylardagi vaziyatni o'rganib chiqib, bu yerda 30 ta sug'urta da'vosini qabul qilgan. Karantin tartibiga qaramasdan biz masofadan ishlashda davom etdik. Bu orada afsuski yurtimizda turli xil tabiiy ofatlar ham yuz berdi. Mijozlarimiz bizga mol-mulklarga jiddiy zarar yetgani haqida xabar berishdi. Biz barchasini o'rganib chiqdik va umumiy miqdorda 100 million so'mga yaqin sug'urta qoplamalarini to'lab berdik. Alohida sug'urta hodisalari bilan batafsil tanishish maqsadida biz zarar ko'rgan subyektlardan biri tovuq fermasiga bordik. Qattiq shamol tufayli tomlarimizni uchirib ketib zarar ko'rdik. Kapital sug'urta nima qiluvdikki kelib tez vaqtda mana ustini yopib nima qilishga pullar o'tkazib 90 million pul o'tkazib hamma joyini qilib berishdi. Mana hozirdan moment yana 30 mingta tovuq olib boqib xudoga shukur mana ishni boshladik. Keyingi manzilimiz Buxoro viloyatining Olot tumani bo'ldi. Bu yerdagi 7 namunali uyning tom qismi shamol sababli ko'chgan. Yog'ingarchilik tufayli esa uylarning ichki qismi yaroqsiz holatga kelgan. Bu uylar ham Kapital sug'urta tomonidan sug'urtalangan. Mana masalan, tom ketdi. Tom uchdi, hammasi hech nima qolmadi tomda uyga. Olma suv etdi. Hech qayerda bir yotardi sharoit bo'lmadi. Uylar ichi mana nimalarni ko'rdingiz o'zingiz? Baloslar, hamma joy tomlar, shuvlar, hammasi oqib tushdi. Mana shunday mana hamma joy dabdalada. Kapital sug'urta qilganmiz. Mana shifrlarni, mana hozir yana ichkariga talafotlarni mana pulni ajratdilar. Mana olib endi qilyapmiz shularni. Lavhalardan ko'rib turganingizdek uylar yashash uchun yaroqsiz holatga kelgan. Bu uylarning sug'urta qoplamasi qariyb 150 million so'mni tashkil qildi. Qisqa muddat ichida barcha uylar qayta tiklandi. Bizi sug'urta kompaniyamiz xodimlari tomonidan borib joylarda ahvol o'rganilib, o'sha qariyb 30 ga yaqin xo'jalik yurituvchilarining ahvoli o'rganildi va ularning arizalari olib o'rganib chiqilib, haliga sug'urta qoplamalarini to'lab berish ish olib borildi. Va shu Olot asosan viloyatning Olot tumanida va Qarako'l, Jondor tumanlarida jiddiy zarar yetgan mol-mulklarga. Shu mol-mulklarning qiymati zarar yetkazgan zarar miqdori birinchi navbatda xonadonlarga to'lab berildi, jumladan 7 ta Olot tumanidagi xonadonlarga va bir nechta yuridik shaxslarga ham sug'urta qoplamasi to'lab berildi. Tabiiy ofat xususiy uylardan tashqari korxonalarga ham ziyon yetkazgan. Buxoro viloyati bo'yicha umumiy hisobda sug'urta hodisalariga Kapital sug'urta kompaniyasi 500 million so'mdan ortiq miqdorda qoplama mablag'ini to'lab bergan.